Спальный mebellarni оптом arzon joydan so'raganlar uchun birinchi qo'l ishlab chiqarish ustadan sexlarga yetib kelganmiz. Sexlarda uylarda ekan, sexlarni ko'rib o'tishlari mumkin. Shuning uchun narxlari ham arzon narxlarda. Bittada layk bosib, поддержка qilib tursangiz, chiroyli qilib ma'lumotini berib o'tamiz. Assalomu alaykum. Usta aka, yaxshimisiz? Charchamang. Yaxshimisiz? Rahmat. Xo'sh, bo'lmasa aka, bizni obunachilarimizga chiroyli qilib ma'lumotlarni berib o'tamiz. Qaysi birlaridan boshlaymiz? Shampan свет imizdan boshlayveramiz. Bo'ldi aka. Xo'sh, birinchisi termosi. Termosi 2 metrga 1,5 metr bo'yi, yog'in qismlari российский laminat, bu yerda крашеный deb. Крашеный deb ko'rishlaringiz mumkin. Akvarium qismlari bor, Akvarium tortma, qismlari. Xo'sh, boshmoshlar завышенный nasosli. Vakuum shanellar qo'yilgan ekan, a? Mhm. Tushunarli. Турецкий oyoqlarida ko'rishlaringiz mumkin. Keyingimiz Servantimiz. Servantimiz. Razmeri qanaqa buni? 2,5 metrga 2,5 metr. 2,5 ga 2,5. Materiallari? Materiallar российский laminat, bu yerda крашеный deb, shampan свет da, uni ko'chaydigan nima emas, краска si ham toza. Краска sini ham xohlagan rangdan sepib berilaveradimi? Мокрый deganga, oq deganga, qaymoq rang deganga farqi yo'q. Мокрый och deganiga chachib beraveramiz. Qizil desa qizil. Xohlagan rangdan qilib Xohlagan beraveramiz. rangidan qilib beraveramiz. Narx navo o'zgarmaydi rangida. Narxi o'zgarmaydi. Yo'q. Bunimiz Shkafimiz. Shkafimiz. 2,5 metrga 2,5 metr. Yon qismlari российский laminat, bu yerda крашеный deb. Oynaklarimiz ham falset 3D qilib chizilgan. 3D qo'lda kesmaydi ekan, a? Emas. O'rta qismlari polka bo'ladi, to'rtta Polka polka qismlari. hamda sefimiz. Полный vakuum shanelli. Aha. Tushunarli. Ikki tomoni вешалка, o'rtalari polka. Aha. 2,5 ga 2,5. 2,5 ga 2,5. Divanimizchi? Divanimiz 2,10 ga 1,60 matras tashlangan. Matrasimiz garantiyasi 3 yilga. Buni ham yon qismlari российский laminat, beti крашеный deb. Galogen свет lari qo'yilgan. Tushunarli. Narxi qancha chiqyapti uni? Narxi, xudo xohlasa, endi narximiz jinday narx navo oshib qo'ygani uchun 9,5 million qilib qo'ydik. Vodiy bo'yicha доставка bepul. Namangan, Andijon, Farg'ona bo'ylab hamma joyga установка si bepul. Доставка, установка vodiy bo'ylab bepul. Aha. Boshqa viloyatlarga Boshqa xudo xohlasa chiroyli viloyatlarga narxlarda xudo qilib beramiz. xohlasa Bekovzordan chiqsa, chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Tushunarli. Keyingimizchi? Keyingimiz qaymoq rang och fasonda. Buni ham razmeri 2,5 ga 2,5, beti крашеный deb, yon qismlari российский laminat. Bunimiz servant, yangi fason, hozir birinchi qo'l uyda turibdi, hali sotuvga ham chiqqani yo'q. 2025 yil uchun xudo xohlasa yangilik. Aha. 3D fasonda o'yilgan, o'yilish nimasi ham, naqshi ham. Aha, naqshlar akalar ko'rishlari mumkin, o'yilgan ekan. MDFda o'zidan chiqqan. Bunimiz shkaf. Shkafimiz. 2,5 ga 2,5 bunisi ham. 2,5 ga 2,5. Beti крашеный deb, российский laminat. Yon qismlari kiyimlidan, o'rtasi to'rttadan polka. O'rtalari polka, seflari bonus. Seflari bor. Xo'sh, полный vakuum shanel ekan, ha? Ha, hammasi vakuum shanel. Xo'sh. 2,5 ga 2,5. 2,5 ga 2,5. Termomiz Termomiz 2 metrga 1,5 metr. Bo'yi 2 metrga 1,5 metr. 1,5 metr akalar. Akvariumli Akvariumlarimiz bor bunda ham. Vakuum Vakuum shanel. shanel. Xo'sh, divanimiz shundan bo'ladimi? Divanimiz endi, Eldorbek, bu oqimizni bitmay qoluvdi. Vaziyat jinday chatoq bo'lib qoluvdi. O'shanga buni reklama qilaveramiz. O'sha oq fasonda qilib beraveramiz buni ham. Rangi bir xil bo'ladi, fasoni shu bilan bir xil bo'ladi. Fasoni shu bilan bir xil bo'ladi divanni. Ha, fason bir xil bo'ladi, rangi ham o'sha o'ziga moslab oq qilib beramiz. O'ziga moslab oq. Xohlovchilar uchun xohlagan rangda Ha, qilib buni ham beraveramiz. xohlagan rangida qilib beraveramiz. Narxi o'zgarmaydi rang Narxi o'zgarsa. o'zgarmaydi. Только fason o'zgarsa, narxi o'zgarishi mumkin. Necha xil fasonda спальный mebellarimiz bor? 10 xildan oshiq bor, xudo xohlasa. 10 xildan oshiq bor, Ha, a? Telegramdan bemalol bog'lanib, aloqa chiqaveradi. Ekranda nomerlarga kelishtirib qo'yib beramiz, xudo xohlasa. Tushunarli. Narxi qancha bu komplegimizni? Narxi buni ham 9,5 million, vodiy bo'ylab доставка bepul chiqarib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка, установка si bepul. Aha. Boshqa viloyatlarga kelishadigan holatda qilib beraveramiz. Chirillab qilib beramiz, xudo xohlasa. Tushunarli. Manzilimiz akalar Farg'ona viloyati Bag'dod tumanidan bo'lyapti. Ekran pastki telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqursa, xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilishib berishadi. Bundan tashqari, biror joyda ko'rgansizlar, internetdan, boshqa joydami? Shuni rasmini tashlasalar ham birga bir ham qilib berishaveradi, narxini kelishilgan holatda. Pastki telefon raqamlar, bemalol aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib berishadi. Bittalar layk bosib, kanalga yangilar kanalga obuna qo'yishni unutmaysizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'lasizlar.